Assalomu alaykum, hurmatli xitoy tili o'quvchilarimiz, kuzatuvchilarimiz. Biz bilan HSK 3 darslarini o'rganib kelayotgan hamda imtihonga tayyorlanayotgan aziz o'quvchilarimiz. Barchangizga jiayo, ya'ni omad tilagan holda 128-chi darsimizni boshlaymiz. Jintianda timush ni ba shui guo na guo lai, ya'ni sen mevalarni olib kelgin degan mavzuni nima qilamiz, ko'rib chiqamiz. Demak, women kai shi xue xi sheng ci, yangi so'zlarni ko'rishdan boshlaymiz. Da sao, da sao, gan jing, gan jing, ran hou, ran hou, bin xiang, bin xiang. Demak, da sao degani tozalamoq. O'sha uylarimizni, xonalarimizni, ofislarimizni, universitetlarimizni, auditoriyalarimizni tozalaganimizda biz da sao fe'lidan foydalanamiz. Masalan, wo mei tian da sao zi ji de fang jian. Ya'ni men har kuni o'zimni xonamni tozalayman. Yoki bo'lmasam, la wo mei qi da sao fang zi. Kela qol, biz birgalikda kvartiramizni tozalaymiz. Demak, tozalamoq. O'sha changlarini artish, pollarini artish xitoy tilida umumiy olganda tozalash da sao deb berilar ekan. Keyingisi ganjing bo'lsa, ganjing. Bu sifat so'z turkumiga mos so'z, ya'ni juda toza degan. Ganjing, ganjing. Masalan, ni de fangjian heng ganjing a? Ya'ni seni xonang juda ham toza ya deb fikrini bildiribdi. Yoki bo'lmasam, wo zuotian xi yi fu le, xianzai ni de yi fu heng ganjing. Men kecha xi yi fu le, ya'ni kir yuvdim. Xianzai ni de yi fu heng ganjing. Hozir seni kiyimlaring hammasi toza. Aynan mana shu tartibda berilmoqda. Ran ho bo'lsa keyin. Masalan, jin tian zao shang wo chi zao fan le, ran ho qu shang ke le. Ya'ni bugun ertalab men avval nima qildim? Nonushta qilib, keyin darhol darsga ketdim. Ran ho keyin son. Bin xiang bo'lsa muzlatgich. Misol uchun, zuo tian you da zhi wo men qu mai bin xiang le. Kecha chegirmalar bor ekan, biz borib muzlatgich sotib oldik deb gap tuzayapmiz. Endi esa zaijia suhbatini birgalikda ko'rib chiqamiz. Zhu tai tai hamda zhu ming. Ke ren ju yao lai le. Ni zime hai bu da sao fang jian na. Bie zhao ji, wo rang hai zi men da sao ne. Ke ren lai le de shi hou, ta men hui ba fang jian da sao gan jing. Na ni ye bu neng kan dian shi ya. Ni rang wo zuo shi me. 先把茶和被子放好, 然后把冰箱里的西瓜拿出来。 太热了,我还是先把空调打开吧。 Aynan mana shu tartibda Zhuming hamda uni xonimini suhbati amalga oshirildi. Hozir birgalikda birma-bir tarjima qilamiz. Demak, birinchi gapimiz. Ke ren ju yao lai le, ni zime hai bu da sao fang jian na? Mehmonlar kelib qolishadi, birozdan so'ng, ya'ni vaqt kam qolganligi haqida ishora qilyapti. Mehmonlar kelib qolishadi, nima uchun hali ham xonani tozalamayapsan? Zhuming javob beryapti. Shoshilma, ya'ni bejoji vojan hajimin da sauna. Shoshilma, men bolalarga aytdim, ular tozalashsin. Kejin laydi shi ho, tamo hui ba fang jian da sao gan jian. Ya'ni mehmon kelgan vaqtida ular xonani tozalab, top-toza qilib qo'yishgan bo'ladi. Na ni buni qanday den shi ya, sanam nima qilishing kerak emas, televizor ko'rib o'tirishing kerak emas, deyapti. Ni zhang wo zuo shimme, nima qilishim kerak, nima qilishimni xohlaysan deb nima qildi? Biroz o'sha noroziroq ohangda bildiryapti. Sen ba cha he bei zi fang hao. Avvalambor o'sha chashkalarni va choyni qo'yib qo'ygin. Zhang hao ba bing xiang li de xi gua na chulai. Keyin esa nima qilgin? O'sha xolodilnikdagi muzlatkichdagi tarvuzni olib qo'ygin deb nima qildi? Bildirdi. Tai zhi le.
Va haysi sen ba kongtiao da kai ba. Judayam isib ketibdi, man yaxshisi birinchi konditsionerni nima qilaman, ya'ni sovutgichni yoqa qolaman. Aynan mana shu tartibda berilyapti. Keyingisi xizao, xizao. Jiamu, jiamu. Xizao bu cho'milmoq, cho'milish degan ma'noni bildiradi. Jiamu bo'lsa bu ko'rsatuv. Ya'ni biror bir o'sha televideniyada berilayotgan ko'rsatuvlarni yoki qandaydir tadbirlarda chiqish qilishni jiamu ishlatiladi. Xizao esa cho'milish. Masalan, wo meitian zaoshang xian xizao, ranhou chi zaofan desak bo'ladi. Men har kuni ertalab avval cho'milaman, ranhou chi zaofan, keyin nonushta qilaman. Jiamu ko'rsatuv. Zuotian dianshi li de jiamu hen you yisi. Ya'ni kecha televizorda berilgan ko'rsatuv juda ham nima ekan, qiziqarli ekan. Endi esa zai da dian hua telefondagi suhbat. Bu yerda Xiaogang va uning hamkasbini telefonda bir-bir bilan suhbatlashish jarayoni. Ni zai mang shimi ni? Gangcai da ni de shouji ni ye bu jian. Dui bu qi. 我刚洗了个澡，没听见，有什么事吗？ 我想问问你公司里的一些事情。你先等一下，我去把电视关了。没关系，你先把电视节目看完吧，然后再给我回电话的。那么，可能叫我别的。 Yani, hamkasbi so'rayapti. Ni zai mang shimi ni? Sen nima bilan bandsan? Gangcai da ni de shouji ni ye bu jie. Hozirgina senga telefon qildim, sen esa javob bermading. Dui bu qi, wo gang xi le ge zao mei ting jian. Men hozirgina cho'milib chiqdim, mei ting jian, eshitmadim, ya'ni o'sha qo'ng'iroqni. Yo'q, shimi shima, biror bir ishing bormi? Unga esa mana bu yerda hamkasbi javob beryapti. Voy san va ni gongsi li de yi xie shi qing. Men sendan bitta nimendagi kompaniyandagi firmandagi ba'zi bir ishlar haqida so'ramoqchi edim. Ni sen deng yi xia, voy qi ba dian shi guan le. Sen biroz kutib tur, men avval borib televizorni o'chirib kelay deb nima qildi, taklif berdi. Unga esa uni hamkasbi mei guanxi, hech qisi yo'q. Ni xian ba dianshi jiamu kanwan ba. Hech qisi yo'q, sen avval o'sha televizordagi ko'rsatuvingni ko'rib olgin, avval ko'rib olgin. Raho zagay wo hui dianhua. Keyin esa menga qaytib qo'ng'iroq qilgin. Ya'ni seni bezovta qilmay, avval o'sha televizorni ko'rib, keyin menga qo'ng'iroq qilsang ham bo'ladi deb, aynan mana shu tartibda berilyapti. Endi esa bu darsimizda quyidagi grammatikaga e'tiboringizni qaratmoqchiman, ba yordamida. Buni aslida siz bilan o'tgan edik, ya'ni ni qo'shimchasi sifatida, ya'ni so'zlarga beriladigan old qo'shimcha sifatida berilardi. Endi hozir misollar yordamida yana mustahkamlaymiz. Ya'ni bu yerda A va B so'zlarini orasiga, mana ko'rib turibsiz, nima qo'yiladi? Ba qo'yiladi, keyin esa fe'l, keyin esa natija beriladi. Misol uchun. Birinchi misol: "Wo ba yi fu xi ganjing le" dedi. Ya'ni men kiyimlarni nima qildim? Xi fe'l. Ganjing esa yana natijani aytyapti, to'ldiryapti. Ya'ni men kiyimlarni toza yuvib qo'ydim. Keyingisi: "Mama hai mei ba fan zou hao ne?" Ya'ni onam hali ovqatni tayyorlamadi. Ovqatni ba fan deyapti, ya'ni taomni hali tayyor qilmadilar. Keyingisi: "Qing tongxue men ba qian bin na chu lai" dedi. Ya'ni iltimos o'quvchilar qalamni chiqaringlar. Ba qian bi degani qalamni chiqaringlar deb, balki o'sha papkangizdan, sumkangizdan chiqaringlar deb o'qituvchisi ularga nima qilyapti, aytyapti. Keyingisi: "Ni ba shui guo na guo le?" Ya'ni sen mevalarni olib qaytgin. Na degani, mana ko'rib turibsiz, na kelyapti bu yerda. Olgin o'zing bilan, hamda guo le degani kelgin, o'zi tarafga nima qilyapti, chaqiryapti. Shui guo bo'lsa bilasiz, mevalar. Ba shui guo dedimi? Ya'ni mevalarni.
sen mevalarni olib kelgin, qaytib kelgin deb so'zlayotgan shaxs o'ziga nisbatan chorlamoqda. Aynan mana shu ba qo'shimchasini bu yerda berilishi ifodalangan. Buguncha mavzuimiz, darsimiz, so'zlarimiz, grammatikamiz ana shulardan iborat edi. Har doimgidek sizga tirishqoqlik bilan o'qishni tilab, bugungi darsimni yakunlayman. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, bye bye.